Gruppadoshlar, shu bola hozir qaytish yo'li qoldi bu. Aqto'bedan Xiromto'ga qarab borishda döndərgən cak, uxlab qalğanmı? 239 cak elimi svet. Şu cakı içinden şu bala qaytish yo'li qoldi. Shu bolani kim taniydi uyindagilarga xabar etish kerak. Shu yerda militsiyalar meni to'xtatib, shu yerda biza voqea bo'lgan vaqtida kelib qoldik. Meni to'xtatib, o'zbekmisizlar, сразу gruppalaringizga tarqatinglar. Kelib olib ketsizlar deb turibdi. Hali hozir bo'ldi, yarim soat bo'ldi. Kimda yana boshqa gruppa bo'lsa tarqatinglar deb turibdi, bolalar. Shu rasmni tarqatib beringlar, uyindagilarni topib beringlar shuni. Sizlarda iltimos. Boshqa bir gruppalar bo'lsa tarqatib сразу shu bolani uyindagilar kim akisadi, nerli bu bola, shuni bilib beringlar deb turibdi militsiyalar. Assalomu alaykum musofirlar, tuzukmisizlar akalar, hamma yaxshimi? Mana bu Xorazmni nomeri, O'zbekistondan Rossiyaga ketayotgan nomer. Ichida bitta passajiri o'tib qolibdi. Водитель ni shopirni Rossiyaga больница ga olib ketgan. Kimdir tanisa, bilganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Xramtaumda bo'lgan. Rossiyaga qarab ketishda O'zbekistondan. Bu o'tgan akamizni hozir nomerlarini yo pasportlarini ko'rib tashlayman akalar. Mashina mana. Kimdir tanisa, bilsa, aloqaga chiqib yuboringlar mana shu yerga. Shopirni taniganlar bo'lsa, shopir tarafni taniganlar bo'lsa, shopir haqida ma'lumotinglar bo'lsa ham aloqaga chiqib yuboringlar akalar. Kimdir tanisa, ho'y deyglar. Mana shu nomer, Xorazmni nomeri. 90 H 239 SA. Bu mana bu yoqda hozir men pasportlarini topib hozir tashlayman.